ey Allohim, faqat senga muhtoj bo'lganman. Bundan keyin ham o'zingdan o'zingga muhtoj qilma. Faqat senga ishonganman. Bandalaringga ishonishga bir sabab topa olmaganman. Faqat senga tavakkal qilganman. Berayotgan sinovlaringni yengillashtirib bergin. O'zing aytgansan, sabringdan ortig'ini bermayman. Hammasi yaxshi bo'lib ketishiga bir imkon bergin. Yaxshilik eshigini ochgin. So'rasam faqat o'zim uchun so'ramayman. Oila a'zolarim, yaqinlarim uchun so'rayman. Sani azobingdan qo'rqaman. Ba'zida xato qilib, bandachilik qilib, gunoh yo'lga yuradigan bo'lsam, bir jazo bilan bu yo'ldan qaytargin. Senga qarshi chiqib, do'zaxingda yonishdan qo'rqaman.